Azizlar, bizning dinimiz mukammal din. Bizning dinimizda biror bir bizni o'ylantiradigan, bizni qiynaydigan bir masala yo'qki, javobini topa olmasak. Hamma masalalarimiz, hamma muammolarimizni dinimiz mukammal tarzda bizga o'rgatib, muammolarimizni yechib, ta'limotlarimizni ham berib qo'ygan. Bizdan esa bunga faqat amal qilish qoldi xolos. Hozirgi kunda ko'p joylarda, turli uchrashuvlarda, yoshlarimiz bilan bo'lgan uchrashuvlarda bizlarga ko'p savol berilyapti. Domla, dinimizda sevgi, muhabbatga hech qanday ijozat yo'qmi? Nega endi sevgi desak, kattalarimizni jahli chiqyapti? Ota-onalarimiz sevgi, muhabbat bobida gapirganimizda ba'zan noto'g'ri tushunyapti. Umuman mana shu haqida bizga muhabbat va sevgi haqida ta'limot bersangiz, islomda sevgiga munosabat qandayligini o'rgatsangiz, o'zi umuman sevgi bormi degan savollarni berishyapti. Albatta bu savol ma'lum bir eshituvchilar uchun balkim bachkanaga o'xshab ko'rinar yoki ba'zi birlariga kulgili ko'rinar, lekin aslida azizlar, bu sevgi, muhabbat İslomda bormi deb savolni berishlik o'zi noto'g'ri. Chunki asli sevgi, muhabbat bu İslomda. Hech qaysi dinda, hech qaysi aqidada sevgi, muhabbat haqida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ko'rsatmani aytmaganlar. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Al-hubb fillah wal-bughd fillah" dedilar. Alloh uchun seviladi, Alloh uchun yomon ko'riladi. Sevsangiz mana shunday seving. Sevgi bor, muhabbat bor. Muhabbatdan muhabbat bo'ldi paydo, muhabbatsiz kishidan qoch quvaydo deganlar. Muhabbat bor narsa. Bu muhabbat lekin Alloh uchun bo'lishligi kerak. Biz muhabbat qilish deganda, sevish deganda eng birinchi Allohni sevishni bilamiz. Allohni sevmoq kerak. Undan keyin payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni sevmoq kerak. Sahobalarni, ota-onasini sevmoq, vatanini sevmoq, yurtini sevmoq va tabiiyki umr yo'ldoshini va oila a'zolarini sevmoq. Bu hammasi o'sha islomiy sevgi. Lekin yoshlarimiz o'ylagandek ko'rkirona sevgi, qaysidir bir o'ziga oshiq bo'lganda uning ko'rinishiga qarab, qaddi-qomatiga qarab yoki bo'lmasa uni ijtimoiy holatiga qarab, boyligiga qarab, otasini mansabiga qarab emas, balki uni dini diyonatiga, uni iboyo hayosiga, uning sharmu iffatiga qarab mana bunday shar'iy mezon asosida Alloh uchun seviladi. Islomiy sevgi nikohdan keyin o'zi boshlanadi azizlar. Chunki nikoh oiladagi sevgini mukammal va mustahkam va halol bo'lishligiga sababchi bo'ladigan asosiy omildir. Ko'pchilikda o'sha nikohdan oldingi o'zlarini qalbida men o'ldim, kuydim deyishliklari nikohgacha boryapti xolos. Nikohdan keyin, to'ydan keyin bu avvalgi sevgisidan asar ham qolmayapti. Ammo haqiqiy musulmonda sevgisi nikohdan keyin avj oladi. Chunki endi uni jufti haloli bor. Alloh bergan ne'mati bor. Uning uyida barakasi bor. Endi uni mas'uliyati bor. Mana bu katta bir Allohning ne'mati. Shuning uchun u oilasiga nisbatan muhabbat qiladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shuning uchun ham men Oyishani sevdim dedilar. Kimni yaxshi ko'rasiz deganda Oyishani dedilar. Mana bu narsa muhim. Lekin bizlarda esa azizlar, hozirgi kunda yoshlarimiz, ayniqsa oila qurmoqchi bo'lganlar, sevgi, muhabbat deganda qandaydir boshqa millatlar, boshqa elatlarning muhabbatiga taqlid qilib yuborilyapti. Bizlarda musulmonlar, xususan bizning xalqimizning muhabbati boshqacha bo'lgan. Muhabbat va sadoqat onalarimizda ham, otalarimizda ham juda jiddiy bo'lgan. Eslaylik avvalgi davrlarda shunday boshlariga musibatlar tushganda hatto turmush o'rtog'i urushga ketgan momolarimizni hayotlarini mana adabiyotlarda, tarixlardan yoki o'zlaridan bevosita eshitganmiz. Erlari urushga ketgan, to'tta mayda bolasi bilan qolgan ayol urushdan qorahat kelib turibdi, eringiz o'ldi degan xat kelgan taqdirda ham umrini oxirigacha darvozaga termilib, bu qorahat yolg'on, albatta mening jufti halolim keladi degan muhabbat va sadoqat bilan yashab o'tib ketgan onalarimiz qancha bo'lgan. Bu muhabbat emasmi? Nega bizda muhabbat yo'q deb da'vo qilasiz? Haqiqiy muhabbat mana shu emasmi? Butun umr o'zining jufti haloliga sadoqat bilan yashab o'tib ketganlar bizda emasmi? Men o'zimni hayotimda bo'lgan voqealardan birini aytib beray. Imom bo'lib yangi xizmatni boshlagan kezlarim bundan bir necha yillar muqaddam edi. Taxminan 20 yil, 25 yil burungi voqeani aytmoqchiman. Shunday bir yosh imomman, janozaga taklif qilindim. Janozaga bordik.
bir yoshlari ulug' bo'lgan bir mo'ysafid otaxon janozani birinchi safida kursida o'tiribdilar. Janoza ayni o'sha otaxonimizni hoji bobomizning jufti halollari, ayollari, ahliyalari bo'lgan hoji onamizning janozasi ekan. Men yoshman, yosh imomman. Janozada turibman-u, janozada hammaga nigohim turib, ammo lekin birgina mana shu kursida o'tirib, o'zining kamparini janozasida turgan otaxonning ko'zidan oqayotgan yoshlar soqolini uyitib, hul qilib yuborganini ko'rib, yuragim ezildi. Shu qadar ezilib yig'lardiki, bir umrlik jufti halolidan ayrilishlik og'ir musibatligini shunda ko'rdim. Hatto janozani o'qib, onaxonda tobutlarni odamlar ko'tarib chiqib ketguncha qarab turdim-da, qarab yuzlariga ajin aralagan, butun vujudini, ko'ksini oppoq soqoli qoplab turgan va ko'zlaridan muhabbat yoshi oqib, soqolini uyitib yuborgan bu otaxonni oldiga bordim. Hojdada, Alloh sizga sabr bersin. Bilaman, 50 yil, 60 yil yashagan jufti haloldan ayrilishlik og'ir musibatdir, lekin Alloh sizga sabr bersin. Allohning irodasi, sabrli bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Mana navaralar, chevaralar ularni haqqiga duo qilib, ularni usta duogoy bo'lib turing deb o'zimcha tasalli berdim. Otaxon hech narsa gapirmadi-da, qo'llari bilan ishora qilib meni bir oz kutib turishimni ishora qildilar. Hamma chiqib ketgandan keyin qo'limni ushlab bir chekiga tortdi-da, "Bolam," dedilar. "Men mana shu kampirim bilan 50 yildan ortiq turmush qurdim," dedilar. Biz ayolim bilan kampirim bilan nikohdan keyin bir-birimizni taniganmiz. Bizi oramizdagi muhabbat o'sha nikohdan keyin paydo bo'lgan. Sizlar tasavvur ham qila olmaydigan bir muhabbat paydo bo'lgan, dedi otaxon. Shunday hayot kechirdik, nechta bola ko'rdik, qancha qiyinchiliklarni yelka-yelka ko'rdik. Oxir oqibat bolam, deyapti haliga otaxon. Mani oyog'imga bir Alloh dard berdi, bot kasalini berdi. Shunday bir kasalim borki, agar oyog'imni uqalamasa men uxlay olmayman. Necha yil bo'ldi eslay olmayman bu kasal menga yo'liqqaniga, dedi. Mana shuncha yildan beri bugun siz janozasini o'qib, mani ko'zimi yoshini oqizib, soqolimi uyitishga sababchi bo'lgan shu onaxoningiz necha yillar bo'ldiki biror marta biror boshqa xonadonga borib yotib qolgan emas. Chunki men yotib qolsam, cholimni oyog'ini kim uqalaydi? Oyog'ini uqalamasam uxlay olmaydi, deb mani oldimga qaytib kelardi. Oyog'imni uqalaydi, men uxlayman. Oyog'imni uqalamasa uxlay olmayman, deydi otaxon. Kuni kecha mana shu dardim bilan turgan bir paytda qarangki kampirimni, deydi, qon bosimi ortib ketdi. Tez yordam chaqirdik, deydi otaxon. Tez yordam kelib kampirimga dori darmon qildi, qimirlamasdan yotishni aytdi. Kampirim yotdilar. Men esa uni uxlatib qo'yib, o'zim bir chekada qo'lim bilan oyog'imni silab o'tirgan edim. Kampirim bir payt o'rmalab kelib oyog'imni uqalay boshladi. "Vey kampir, nima qilyapsan? Qo'ygin, bunday qilmagin," dedim. Chunki hozirgina seni o'zingga muolaja qildi, turishing mumkin emas, yotgin deyishimga qaramasdan kampirim oyog'imni uqalay boshladi. "Tarki odat qilmaylik, men yaxshiman, otasi, uxlang. Oyog'ingizni uxlamasa uxlay olmaysiz-ku, men bu savobdan bebahra bo'lmay qo'ying," dedilar. Menga gapimga quloq solmay, "O'zim yaxshi his qilyapman," deb oyog'imni ezib-ezib uqaladilar. Men esa doimidek rohatlanib uxlab qolibman. Yarim tunda ko'zimni ochsam, kampirim shundoq boshini oyog'imga qo'yib uxlab qopti. Men kampir oyog'imni uqalab-uqalab kasal o'zi bemor charchab shu yerda uxlabdi, deb, "Hey onasi, nega bu yerda uxlab qolding?" deb mundoq qarasam, shu turgan joyida boshini oyog'imga qo'ygan holatida jon beribdi, deb otaxon yig'lab yubordilar. Eshitar ekanman, mana ham ko'zimdan yosh keldi. Axir siz bilan biz qadimdan maqtagan muhabbat shu emasmi? Qani aytingchi, qaysi millatda bu muhabbatni topa olasiz? Qaysi kitoblarda, qaysi dostonlarda bizni soddagina, oddiygina bitta o'zbek oilasidagi mana shu chol va kampir orasidagi muhabbatni topa olasiz? Oxirgi nafasiga qadar muhabbat qilgan turmush o'rtog'i uchun ayollik vazifasini sidqidildan sadoqat bilan bajarib, oxirgi nafasiga qadar o'zining muhabbat qo'ygan umr yo'ldoshining oyog'iga boshini qo'yib jon berishlik muhabbat emasmi? Yana qanday muhabbat kerak? Bizda muhabbat bormi? Yoshlarimiz so'rayapti, kattalarda muhabbatga qarshilik bor. Muhabbat qiling, mana shunday muhabbat qiling. Jufti haloldan ayrilgan bu otaxon shuning uchun ko'zlaridan yosh oqib turgan ekan. Menga iltimos qildilarki, "Bolam, kampirim uchun o'zingiz bir xatmi Qur'on yetkazib bersangiz va haqqiga duo qilsangiz," deb yig'ladilar.
اگر adashmasam oradan 15 yo 20 kun o'tar o'tmas men ushbu xonadonga yana keldim. Endi bu safar kampirini muhabbatini sadoqat ila hikoya qilib bergan hoji otani janozasini o'qigani keldim. Beixtiyor janozada turar ekanman, hoji ota menga omonat qilib bergan, aytib bergan ushbu voqeani hammaga aytib berdim. Odamlarning ko'ziga beixtiyor yosh keldi. Men bugun nima uchun buni eslayapman? Hozirgi kunda oila buzilish, er va xotin orasidagi muhabbat va sadoqatning kamayib ketganligi uchun xafa bo'lib aytyapmizki, azizlar, biz oilada er va xotin bir-birlariga sadoqat va muhabbatini oxirgi nafasigacha saqlashga o'rgangan, oxirgi nafasiga qadar izhor qilishlikka o'rgangan xalqmiz. Alloh oilalarimizni bir-birlariga muhabbat va sadoqatli qilsin.